Kelajak to'pi bilan Ronaldoni oldiga ikkinchi kunni ham boshlab oldim, do'stlar. Men Toshkentdaman hozir. Do'stlar, ko'pchilik yana piyoda boring deyapti. Bunaqa men piyoda yurolmayman boshqa, do'stlar. Sizlar qo'llab tursalaring agar velosipedda Jizzax, Navoiy, Buxoro, Xorazm yurib, velosiped. Do'stlar, Nodir akang taniysanmi o'zi? Chi Nodir akang hozir bizning Jizzax bilan Samarqand, Xorazm shu taraflardan ketib, велик da yordam berib ketsa qanday bo'ladi? Nodir aka, bitta kelib ofis bilan bitta olib keting. Qizim hozir kasal, yordam bermasa bo'lmaydi. Ovqat bor, biz navbat yozdirib qo'yamiz. Hamma kelib yordam berib keting. Biz bu videoni nimaga oldik? O'zimiz jizzaxlikmiz. Shu odam hozirgi kunda ahvoli juda juda og'ir. Agarda shu oilaga yordam bersangiz, balkim yanada ishlaringiz yurishib ketar aka. Sizni duo qilib turadi har doim. Sizni kutib qolamiz. Agarda shu videoni kim kim ko'rayotgan bo'lsa, Nedik akamizni belgilab ketamiz va shu videoni Nedik akamizga yuboramiz. Iltimos, qo'ldan kelgancha hammamiz harakat qilaylik. Hammadan Alloh rozi bo'lsin.